Akalar, men hozir poligon kelganman. Poygani rostakasimi bo'ladi. Bu yoqda Zeekr, bu yoqda X gon' give it to you. Fuck, wait for you to get it on your own. X gon' deliver to you. Knock, knock, open up the door, it's real. With the non-stop pop out and stainless steel. Hozir Cadillac bilan Zeekrni poygasi bo'lyaptimi shunda? Cho'chimang, cho'chimang. Gapga javob beramiz. Mana odamni olib keldim, chempionni. Xo'p, aka, poyga qanaqa bo'ladi? Sharti shu, 60 metrga borib qaytish bo'ladi. Lekin shuni biling, yutqizib qo'ysa shunaqa sharmanda bo'lasiz. Endi bu yog'i xayol. Ko'ramiz, akalar. Aka, 3 ta signalga o'ynaymiz. Tayyormisiz? Nima bo'ldi, Amirxon aka, tinchlikmi? Ha, to'g'ri tushib qoldi. Ushlab qoldimi? Ha, sport bo'lib turadigan narsa endi mana. Nima qilamiz hozir? Bitta o'ynaymiz. Bordigi faqat. Oyog'iga qarash kerak lekin aka birinchi bo'lib. Endi normal. Yana bitta o'ynab yuboramiz. Tusholisizmi? Ha, Sizga ham qiyin bo'lmasa, mashinada orqama chosib o'ynayman, aka. bo'ldi, bo'ladi. O'ynaymiz. Bo'ldi, aka. Aka, normalniymi? Go'mi aka? Ketdi. Oxirgicha bosyapman. Yutqizib qo'ydi-yu Zikrjon. Normalniymi aka oyoq? Oyoq ketdi. Yutdingiz, tabriklayman. Sardor aka bunaqa bo'lishini xohlamadim aka, to'g'ri. Endi biz ham kutmaganda haqiqatdan oyoqlari tomir tortib qoldi. O'zi emasda, aka, orqa mashosi ham bor-u. Do'stlik g'alaba qozondi. Do'stlik g'alaba qozondi, lekin hammaga ham oson emas. Kim shunaqa hozir negativ bo'ladi kommentariyada? Kim qanaqa yugurishni xohlasa, misol uchun orqamachonmi, oldimachonmi bitta o'zi uchun hamma ehtiyot choralarini qilgan holatda bitta yugurib ko'rishsin. Xullas akalar, mehr ko'zi dil xiralik bo'lmasa, qandoq bor shundoq oldi. Hech qanaqa maxinatsiya, baxinatsiya bo'lgani yo'q. Prosta shuncha mehnatga bitta like.